Порохорлик, коррупция, харқандай жамият ва давлатнинг ривожига жиддий тўсиқ бўладиган иллат ҳисобланади. Бугун мамлакатимизда коррупцияга қарши кураш борасида салмоқли ишлар олиб борилияпти. Аммо шунга қарамай, бу турдаги жиноятга қўл уриш ҳолатлари учраб турибди. Давлат хавфсизлик хизмати ходимлари томонидан республикамизнинг бир нечта ҳудудларида ер олди соттиси билан боғлиқ ноқонуний ҳолатлар аниқланди. Ҳозир шу ҳақда. Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidagi fermer xo'jaligi raisi tuman hokimligida bosh mutaxassis lavozimida ishlovchi qarindosh bilan o'zaro kelishgan holda o'zi rahbarlik qilayotgan fermer xo'jaligiga qarashli sug'oriladigan 1 gektar yer maydonini hokimlik zaxirasiga qaytarib, so'ngra uni issiqxona tashkil qilmoqchi bo'lgan Samarqand shahrida yashovchi fuqaro nomiga rasmiylashtirib berish evaziga undan 50 ming AQSh dollari va Nexia 3 avtomashinasini talab qilishadi. Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi xodimlarining viloyat prokuraturasi hamda ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirida ushbu shaxslar so'ralgan pulni olgan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Pastdarg'on tumani davlat soliq inspeksiyasi inspektori chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaligi rahbari bilan o'zaro kelishgan holda ushbu fermer xo'jaligiga qarashli 15 gektar yer maydonini boshqa bir fuqaroga intensiv bog' tashkil etish uchun tuman hokimligida ishlovchi tanishlari orqali rasmiylashtirib berish evaziga undan 13 ming AQSh dollari talab qilishadi. Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi, viloyat prokuraturasi hamda ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ular so'ralgan pulni olgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Samarqand tumanida yashovchi 2 nafar fuqaro o'zlari ijara asosida foydalanib kelayotgan hokimiyat balansida bo'lgan tog'li hududdagi 3 gektar yaylov yer maydonini mahalliy fuqaroga 30 ming AQSh dollariga sotishni rejalashtirib, tuman hokimligidagi tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berishni va'da qilishadi. Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ushbu shaxslar so'ralgan puldan 12500 AQSh dollarini olgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Payariq tumanidagi g'alla va paxtachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaligi rahbari muqaddam sudlanib ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq jazo muddatini o'taganligiga qaramasdan bundan to'g'ri xulosa chiqarmaydi. U mahalliy tadbirkorning ishonchiga kirib, unga intensiv bog' tashkil etish uchun tuman hokimligida rahbarlik lavozimlarida ishlovchi tanishlar orqali 30 gektar yer maydoni olib berishni va'da qiladi hamda evaziga 15 ming AQSh dollari so'raydi. Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi va bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda u so'ralgan puldan 7500 AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Payariq tumanida kuzatilgan yana bir holatda fermer xo'jaligi raisi mazkur xo'jalikning sug'oriladigan 1 gektar yer maydonini parrandachilik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan fuqaroga 15 ming AQSh dollariga sotishga kelishadi va hokimlik tizimidagi tanishlar orqali uning nomiga rasmiylashtirib berishni va'da qiladi. Fermer xo'jaligi rahbari so'ralgan puldan avans sifatida 4 ming dollarni olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi hamda bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.